Qachonki erkak kishi ayolini puliga xo'jayinchilik qiladigan bo'lsa, bilingki u erkak kishidan baraka qochadi. Bu nima degani? Umuman olib qaraganda ayol kishi o'zini topgan puliga faqatgina o'zi haqli. Erkak kishi haqli emas, chunki ayolingiz cho'ri emas. Sizga ishlab berishga doljin emas. O'shaning uchun erkak kishi ayolini pulini o'ziga ololishi mumkin emas. Sababi baraka qochadi. Ya'ni qanchalik ko'proq ayolini pulini olgan sari erkak kishidan erkaklik energiyasi kamayadi va erkaklik energiyasi esa ayoliga o'tishni boshlaydi. Endi sizda savol tug'ilishi mumkin. Ba'zi bir oilalar bor, masalan, o'sha ayoli ham ishlaydi, eri ham ishlaydi, ikkalasi birgalashib ro'zg'or qiladi, boshqa qiladi. A bunda qanday bo'ladi deydigan bo'lsangiz, masalan, ayol kishi o'zi ishlagan puldan ma'lum bir qismini o'zini xohishi bilan oilaga, ya'ni ro'zg'orga ajratishlari mumkin. Lekin bu degani o'shanda ham 100% emas. Endi men qanday holatlarni nazarda tutyapman? Ayolini hamma ishlagan pulini olib, olib kel menga berasan, menga berasan. Agar bermasa urush chiqarib bunday qiladigan bo'lsa, bu hech qachon baraka olib kelmaydi. Isboti siz shuncha yildan beri ayolingizni pulini olib kelyotgan bo'lsangiz, agar nima ko'rdingiz? Biror narsani uzib oldingizmi? Nima urushnolik ko'rdingiz? Endi o'zini pulini o'zi boshqarishiga, o'zi sarflashiga yo'l qo'yib bering, natijasini ko'rasiz. Bu albatta sinalgan usul. Shunday emasmi ayollar?